Akrom, mana siz aytgan Dussel klinikangizga keldim. Hop. Bu klinikani boshqa klinikalardan farqi nimada? Oka, bu klinikani afzalliklari 24:7 ishlaydi. Hop. Oka, tanib turibdi-yu. Xo'sh. Hamma joyingizni davolaydigan doktorlar hammasi bor shu yerda. A, mabodo uyga chaqirsa yoki bu yoqqa kelolmaydigan bo'lib qolsam, unda nima qilaman? Voy oka, unisidan xavotir olmang. Laboratoriya xizmati bilan o'zida uyingizga boradi, oka. Yo'q e. Palatalari, qilingan sharoitlari, davolanish xonalari, kurortda dam olgandek davolanasiz, oka. Oka, ro'za oyida hattoki saharlikdan, iftorlikdan oldin qon analizlaringizni uyingizga borib olishadi. Xullas, oka, 24:7 ishlaydi. Ey, ma'qul. Bo'lmasam yur, doktorga ko'rsat. Mani mana shu yerga yotqiz. Yuring, oka, yotqizib ketaman.